Shunday yolg'onlar borki, ularni rost bo'lishini xohlaymiz. Shunday haqiqatlar borki, ularni esa yolg'onlarga almashkimiz keladi. Meni dahshatim. Meni ko'targanda qabristonga olib bor. Gapni cho'zmasdan dangal gapiring. Qancha umrim qolgan? Agar menga nimadir bo'lsa, men hammasini Xudoyimga aytib beraman. Menga hech narsa bo'lmaydi. Tinchgina yashab, tinchgina. Sen menga keraksan. Men ertangi kuni yo'q qizni kelin qilolmayman. Men baxtliman.